Bravo! Bolalar yosh tomosha teatrlarda ikki sohani birlashtirilgan holda dunyo yuzini ko'rish, ya'ni IT hamkorlik bilan birgalikda yosh tomoshabinlar teatrida chiroyli bir namoyishlar qilish. Bugungi festivalda ko'rib turganingizdek, bugun ochilish marosimi bo'ldi, ko'tarinki kayfiyatda boshlandi. 25 apreldan 30 aprel sanasigacha spektakllarning, ya'ni 5 davlat orasida spektakllar namoyishi bo'ladi va o'ylaymizki, yakuni ham chiroyli bir tarzda yakunlanadi va bunaqa festivallarimiz O'zbekiston miqyosida va xalqaro miqyosida ham dardavom bo'ladi, yana ham davomiy bo'ladi degan umiddamiz.